Aksi bo'lganda ro'molcha bilanmi, qo'li bilanmi og'zini to'sib, iloji boricha ovozini pastroq qilishlik. Imom Termiziydan keltirilgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan. Anna Nabiyya sallallohu alayhi va sallam kana idza atosa ghatta wajhahu bi yadihi aw bi thawbihi va ghadda biha sawtahu. Agar Nabi sallallohu alayhi va sallam aksa ursa, yuzini qo'li yoki ko'ylagi bilan berkitar va u bilan ovozini to'sardi. Shu deb turib otamiz. Bu sunnatga xilof ekan birodarlar. Ro'molchamidi, qo'lmidi, yengmidi to'sishlik kerak bo'ladi. Chunki siz aksa urganda oldingizda ovqat turgan bo'lishi mumkin, suv turgan bo'lishi mumkin, meva-cheva turgan bo'lishi mumkin, boring odamga qarab aksa urgan bo'lishingiz mumkin. Hech bo'lmaganda qo'limiz bilan to'sishligimiz kerak bo'ladi. Mana endi esnash haqida. Qala Nabi sallallohu alayhi vasallam Buxoriydan bu hadis. At-tasa'ubu minash shayton. Fa idza tasa'aba ahadukum falyaruddahu mastata'a. Fa inna ahadakum idza qala ha zahika shayton. Rasululloh aytdilar, esnashlik shaytondan. Agar birortangiz esnagisi kelsa, qodir bo'lganicha uni qaytarsin. Yo'llari ko'p endi. Har kim o'zi biladi. Shu iloji boricha esnoqni qaytarishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esnaganida o'ng qo'li bilan to'sganmi, chap qo'li bilan to'sganmi? Desa, men bilmas ekanman qaysi qo'li bilan to'sganini, deyapti. Savol berayotgan deyapti, Rasululloh esnaganmi o'zi, deyapti. Rasululloh esnamagan birodarlar. Chunki esnashlik shaytondan deyilyaptimi? Rasululloh esnamagan. Rasululloh aytdilar, esnashlik shaytondandir. Agar birortangiz esnagisi kelsa, qodir bo'lganicha uni qaytarsin. Agar esnab turib, ha desa, shayton undan kuladi dedi. Esnash agar yana ovoz bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham xunuk ko'rinish. Bunday qilishlik musulmonga to'g'ri kelmaydi. Ayrim odamlar namozda turib esnaydi, esnaganda ham ovozi bilan esnaydi. Bu o'ta bir qabih xunuk ish. Kana al-yahudu yata'atasuna inda nabiy sallallohu alayhi vasallama yarjuna an yaqula lahum yarhamukumulloh. Yahudiylar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib turib, aksa urishib alhamdulillah deyishardi-da. Rasulullohni ularga yarhamukumulloh, Alloh sizlarni rahmat qilsin deyishini umid qilishardi. Chunki Rasulullohning so'zi birodarlar duo ijobat u. Rasululloh aytardilar, fayaqul yahdikumullohu va yuslih balakum. Alloh sizlarni hidoyat qilsin, aqllaringizni isloh qilsin. Qarang, bilishadi Rasulullohni haqiqiy payg'ambar ekanligini. Bilishadi Rasulullohni duosi ijobat bo'lishligini, ammo iymon keltirishmaydi. Alloh azza va jalla aksa urganda yaxshi ko'radi. Esnaganni yomon ko'radi. Chunki esnashlik birodarlar yalqovlikdir, malollanishlikdir belgisi. Endi aksa urish esa insonni nima qiladi? Odamni tetik qilib qo'yadi. Innalloha yuhibbul uttas va yakrahut tasa'u. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Buxoriydan bu hadis. Albatta Alloh taolo aksa urganni yaxshi ko'radi va esnaganni yomon ko'radi. Bas musulmon aksa ursa Allohga hamd aytadi. Uni eshitgan har bir musulmon uchun unga yarhamukulloh deyishlik haq bo'ladi. Ammo esnashlik albatta u shaytondan. Bas uni qodir bo'lgancha qaytarsin. Agar esnovchi ha desa, shayton uni ustidan kuladi. Uyqusirashini ketkazadi aksa urishlik. Yalqoqligini ketkazadi, o'ziga keltiradi, tetik qilib qo'yadi. Ko'pchilik aksa urganga sog' bo'ling deydi. Bu sunnatga xilof birodarlar. Bu sunnatga xilof. Alhamdulillah deyishini kutamiz, desa yarhamukalloh deymiz. Shuning uchun uyda onalar yoki otalar farzandlarga mana shu narsani ta'lim berishligi kerak bo'ladi. Agar esnashlikni qaytarmoqchi odam bor bo'ladigan bo'lsa, esnagisi kelgan paytda Rasululloh esnamagan desin-da. Rasululloh esnamagan deb o'ziga eslatsin-da, esnoq qaytadi. Demak, siz bilan biz birodarlar bugun esnashlik va aksa urishlik odobini
o'tgan bo'ldik.